Keyingi 5 yildan Namanganda sanoat yuqori sur'atlarda rivojlanib, ishlab chiqarish tarmoqlariga kiritilayotgan investitsiyalar natijasida eksport hajmi 2 barobarga ortdi. Yalpi ichki va sanoat mahsulotlari avvalgi yillarga nisbatan salmoqli ravishda o'sdi. Mavjud imkoniyatlardan foydalangan holda investitsiyalarni jalb qilish va eksport salohiyatini oshirish bo'yicha katta natijalarga erishildi. Hozirda Namanganda 408 ta eksportchi korxona bo'lib, 2022 yilning 9 oyi davomida ular tomonidan 452 million AQSh dollari qiymatidagi mahsulotlar eksport qilindi. Shundan sanoat mahsulotlari 247.4 million dollar, meva-sabzavot mahsulotlari 31.6 million dollarni tashkil etadi. Xususan eksportda to'qimachilik mahsulotlari 1.5 barobarga, terva charm mahsulotlari 2.5, oziq-ovqat mahsulotlari 1.9 barobarga, mebel mahsulotlari 3 barobarga ortgan. Yil davomida 38 ta korxona eksportchilar safiga kirdi. Mahsulot turi 11 taga ko'paydi va eksport geografiyasiga 5 ta yangi xorijiy davlat qo'shildi. Bugungi kunda viloyat sanoat tarmog'ida 50 dan ziyod yirik va 6370 dan ziyod kichik biznes subyektlari faoliyat yuritmoqda. Iqtisodiyotning real tarmoqlarini rivojlantirilishi hamda ishlab chiqarilayotgan mahsulot salmog'ining ortishi evaziga viloyatda joriy yilning 9 oy yakuni bilan sanoat korxonalari tomonidan 9 trillion 92.4 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari 5 trillion 722.4 milliard so'mlik xalq iste'mol mollari ishlab chiqarildi. Mazkur korxonalarda viloyatda avval ishlab chiqarilmagan 10 dan ortiq mahsulot turlarini yaratish o'zlashtirildi. Aytish o'rinliki, joriy yilda viloyat sanoatining o'sishi yangi bosqichga ko'tarildi. Eksportda muhim omil bo'layotgan yana bir jihat viloyatda paxta to'qimachilik klasterlarining tashkil etilganidir. Qosonsoy tumanidagi Barkastex mas'uliyati cheklangan jamiyati yetakchi eksportchi korxonalardan biri. Mazkur jamiyatda turli to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilib, 1000 dan ortiq yangi ish o'rni yaratilganini alohida e'tirof etish joiz. Bozor iqtisodiyoti sharoitida har bir tadbirkorlik subyekti raqobatga dosh beradigan biznes loyihalar asosida ish olib boradi. Shu ma'noda jamiyatda jahon bozoridagi talab va taklif asosida ish yuritilayotgani yutuqlar omili bo'lmoqda. Mahalliy xomashyo 100% paxta ipidan tayyorlanayotgan, sifati va tashqi ko'rinishda xorijnikidan qolishmaydigan mahsulotlar xalqaro bozorda ham o'z o'rnini egallagan. Bu O'zbekistonda ishlab chiqarilgan degan yorliqqa munosib ravishda yurtimizning ayni boradagi salohiyatini ham ko'rsatib turibdi. Sanoat tizimida o'tkazilayotgan tub islohotlar soha rivojida muhim omil bo'lib, yangi loyihalarni amalga oshirishda o'ziga xos samara bermoqda. Barkastex tarkibida shu hozirgi kunda 3 ta korxona mas'uliyati cheklangan jamiyat ko'rinishida faoliyat yuritib kelyapti. Bular o'sha Barkastex, Serijar Tekstil va AS Grouptex. Ushbu korxonamizda hozirgi kunda 2000 ga yaqin ishchi o'rni yaratilgan bo'lib va bu ko'rsatkich o'sib bormoqda. Korxonamizga Turkiya, Germaniya, Italiya davlatlaridan texnologik uskunalarni 10 million dollarga yaqin qiymatda olib kelib o'rnatganmiz. Shu kunlarda biz faqatgina 100% mahsulotlarimizni eksport qilyapmiz. Rossiya davlatlari, SNG davlatlari, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Belarusiya, Ukraina, Yevropa davlatlaridan Germaniya, Italiya, Estoniya, Litva, Polsha davlatlariga eksport qilyapmiz. O'tgan yilda Izrail davlatidan bizga o'sha hamkorlarimiz kelib, biz shartnoma qildik va bu shartnoma 1 million dollarni tashkil etadi. Eksport hajmimiz o'tgan yilgi hajm bo'yicha 25 million dollarni tashkil etdi va bu ko'rsatkichni biz yana ham yuqori darajaga ko'tarmoqchimiz. O'tgan 2 yilda korxona o'z oliga texnologiyani rivojlantirish vazifasini qo'ydi. Buning barobarida faoliyat kengaytirilib, texnik yangilash va qo'shimcha sexlar faoliyatini yo'lga qo'yish hisobiga 500 dan ortiq yangi ish o'rni yaratildi. Hozirda Barkastex yorlig'i bilan tayyorlanayotgan mahsulot turlari kengayib, 60 dan ortiq import o'rnini bosuvchi va eksportbop mahsulotlar tayyorlanmoqda. Bu ko'rsatkichlar korxonaning moliyaviy imkoniyatlarini kengaytirish, ishlab chiqarish salohiyatini oshirish borasidagi yangi loyihalar bilan bog'liq. Bugun tadbirkorlik faoliyati faqat sanoat, balki meva-sabzavotlarni yetishtirish, qayta ishlash va eksport qilish sohalarida ham bo'y ko'rsatmoqda. Bugun mamlakatimizning mazkur imkoniyatlarga ega dunyodagi yetakchi 10 ta davlatdan biri ekani ham sohadagi islohotlarning samarasiga yaqqol isbotdir. Yangiqo'rg'on tumani bog' va uzumchilikka ixtisoslashgan bo'lib, so'lim va bahavo tabiati soha uchun juda qulay. Bugungi kunda tumanda 472 ta fermer xo'jaliklari tasarrufidagi 5609 gektar maydonda bog'dorchilik mahsulotlari yetishtirilmoqda. Shulardan biri Marvel Fruit Juice mas'uliyati cheklangan jamiyati bo'lib, shu yo'nalishda tashkil etilgan klasterlardan biri hisoblanadi. Joriy yilda mazkur korxonaga ham xorijning yetakchi kompaniyalaridan shu yo'nalishga ixtisoslashgan zamonaviy texnologiyalar olib kelindi. Kuniga 400 tonna mahsulotni qayta ishlash quvvatiga ega korxonani modernizatsiya qilish hisobiga qishloq xo'jaligi mahsulotlarining 10 dan ortiq turini qayta ishlash uskunasi o'rnatildi. Hozirda MDH davlatlari bilan tuzilgan eksport shartnomasi ustida ish olib borilyapti. Marvel Fruit Juice mas'uliyati cheklangan jamiyatimiz yaqinda tashkil bo'lgan. Bu mas'uliyati cheklangan jamiyatimizda hozir 50 ta ish o'rni yaratilgan. Kuniga 200 tonna olmani qayta ishlayapmiz. Uni yarim tayyor sharbat
yani polifabrikat konsantrlangan sharbatlarga aylantiryapmiz ve şu mahsulotlardan o'zimiz tip-top brend asosida sharbatlar ishlab chiqaryapmiz. Mana bu ko'rib turgan sexlar hozir aynan shu sharbatlarni qadoqlash uchun yaratilgan sex. Bu yerda hozir yangi texnologiyalarni o'zlashtirgan holda, ya'ni tadbirkorlarga yaratib berilgan sharoitlardan ruhlanib, yangi texnologiyalarni o'zlashtirib, ikkita yangi liniya o'rnatdik. Mana hozir ko'rib turganingiz bu 250 ml'lik qadoqlarni ishlab chiqarish jarayoni bo'lyapti. Aynı paytda biz 10 xildan ortiq shu bolalar bob tip-top sharbat va nektarlarni kuyish boshlaganmiz. Texnologiyamiz bu Shvetsariyaning o'sha Tetra Pak kompaniyasining texnologiyasi. Bir kunda 140 tonnagacha sok kuyish imkoniyatiga ega. 250 ml'lik kichkina qadoqdagi sharbatlarimiz esa soatiga 6000 donadan sharbat qadoqlashga mo'ljallangan. Klaster tizimiga o'tilganligi uchun mahalliy aholidan va o'zimizga tegishli, o'zimizni uyushmamizga a'zo bo'lgan fermerlardan olib kelinyapti. Kuyultirilgan olma sharbatini eksportimiz bor. Bir necha yildan beri eksportyor sifatida faoliyat yuritamiz. Hozirgi kunda asosan biz Rossiya Federatsiyasiga eksport qilyapmiz. Mamlakatimizning iqtisodiy jihatdan yuksalishi, aholi turmush farovonligining ortishi milliy iqtisodiyot tarmoqlariga kiritilayotgan investitsiyalar salmog'iga ham bog'liq. Respublika hukumatining bu boradagi yangi loyihalarni qo'llab-quvvatlash borasida yaratib berayotgan imkoniyatlari bois sohadagi izlanishlar natijadorligiga erishilyapti. Hozirda Polsha, Latviya va Rossiya davlatlari bilan 4,5 million dollarlik eksport shartnomasi tuzilgan. Ayni vaqtda buyurtmalarni yetkazib berish uchun sa'y harakat boryapti. Eng muhimi mahalliylashtirish dasturini amalga oshirgan holda xomashyo ham o'zimizniki. Viloyatdagi fermer xo'jaliklarida yetishtirilayotgan mahsulotlar qayta ishlanyapti. Korxona istiqbolida yangi imkoniyatlar ko'lami mavjud. Hozirda korxona oziq-ovqat xavfsizligi doirasida ilmiy innovatsion agromarkaz tashkil etish, bolalar ovqatlari, tomat pastasi, ketchup, mayonez ishlab chiqarish loyihasi ustida izlanishlar olib bormoqda. 30 million AQSh dollari qiymatidagi loyiha pravardida jamiyatda 400 dan ortiq yangi ish o'rni yaratiladi. Eksport hajmi 32.5 million dollarga yetkazilib, import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Yalpi hududiy mahsulotning o'sishi har qanday mamlakat iqtisodiyotida muhim o'rin tutadi. Eksport hajmi esa bu boradagi muhim jihatlardan biri. Bugun ayni yo'nalishda tadbirkorlik faoliyatining qo'llab-quvvatlanayotgani muhim omil bo'lyapti. Namanganda kichik sanoat zonalari soni ortib borayotgani, ichki bozorni sifatli mahsulotlar bilan to'ldirish va eksport salohiyati ortishida katta imkoniyat bo'ldi. Davlatobod tumanidagi yuksalish kichik sanoat zonasi bugun bu boradagi imkoniyatlarini namoyon etmoqda. Bu yerda yosh tadbirkor tomonidan faoliyati yo'lga qo'yilgan Faxr Nur mas'uliyati cheklangan jamiyat faoliyati fikrimizga yaqqol dalildir. Korxona faoliyati avvalida kichik va ko'rimsiz joyda ish yuritardi. Faoliyatni kengaytirish maqsadida qilingan murojaat qanoatlantirilib, jamiyatga ushbu kichik sanoat zonasidan yer maydoni ajratilgach, korxonada yangi imkoniyatlar vujudga keldi. Tuman prezidentimizning tashabbuslari bilan Namangan viloyatida yuksalish kichik sanoat zonasi tashkil qilindi. Bu sanoat zonasida bizga 45 sotuqdan ortiq yer maydoni ajratildi. Biz bu 45 sotuq yer maydonida ko'cha chiroqlarini ishlab chiqarish korxonasini ishga tushirdik. 150 ming dollar qiymatida dastgohlarni Xitoy Xalq Respublikasidan olib keldik o'z mablag'imiz hisobidan. Asosan import o'rnini bosuvchi mahsulotlarni ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. Hozirda biz mahsulotlar ichki bozorga yo'naltirilgan, qo'shni Qirg'iziston, Qozog'iston va Tojikiston respublikalariga eksport amaliyotini amalga oshirmoqdamiz. Hozirda korxonada 30 dan ortiq ko'cha chiroqlari, yoritish uskunalari ishlab chiqarilmoqda. Muhimi, jamiyat qisqa vaqtda eksport amaliyotlarini yo'lga qo'yib, respublikamiz ichki bozoriga import o'rnini bosuvchi mahsulotlar tayyorlashda ham yetakchilik qilmoqda. Viloyatning o'sish nuqtasi hisoblangan va drayverga aylangan ushbu kichik sanoat zonasida faoliyat boshlagan 200 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari ana shular jumlasidandir. Max Granit mas'uliyati cheklangan jamiyati qurilish mahsulotlari ishlab chiqarish yo'nalishidagi yirik loyihalardan biri. Qurilish sanoatida xaridorgir bo'lgan travertin plitalari ishlab chiqarish loyihasining yo'lga qo'yilishi natijasida bu yerda 20 ta yangi ish o'rni yaratilib, eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Yiliga 10 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega korxona joriy yilning 9 oyi davomida qo'shni davlatlarga 4,5 million AQSh dollari qiymatidagi mahsulotni eksport qildi. Namangan viloyat hokimligiga shu loyihamizni o'zimiz loyihamiz taqdim qilganmiz. Loyihamiz ko'rib chiqib, bizga yuksalish kichik sanoat zonasidan 70 sotuq yer maydoni ajratib berishdi. Hozirgi kunda bu yer maydonida bino inshootlarini barpo etib, Xitoy texnologiya asosida granit toshni qayta ishlab chiqaruvchi uskunalar olib kelganmiz. Salkam 500 ming dollar AQSh dollariga teng uskunalar olib kelib yo'lga qo'ydik. Ishlab chiqarishni 100% mahalliylashtirganmiz. 20 ta ishchi o'rin yaratdik. Bu birinchi bosqichimiz. Endi kelgusida ishchi o'rin yaratishni 50 nafarga olib chiqish maqsad qilib oldimizga qo'yganmiz. Mahsulotlarni qo'shni davlatlarga asosan Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston davlatlariga
davlatlarga eksportni qilishni boshlaganmiz. 2021-2023 yillar bo'yicha tadbirkorlik yo'nalishida investitsiya dasturi doirasida Namangan viloyatida umumiy qiymati 1 milliard 200 million dollarga teng 78 ta loyiha ishlab chiqilgan. Hozirga qadar bu yo'nalishda 267.2 million dollarlik hududiy investitsiyalar o'zlashtirilib, 2847 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Ta'kidlash o'rinliki, respublikamiz prezidentining 2026 yilgacha taraqqiyot strategiyasi doirasida belgilab bergan yo'nalishlaridan biri hisoblangan tadbirkorlik sohasiga qaratilayotgan e'tibor aholi bandligini ta'minlash, viloyatning eksport imkoniyatlarini kengaytirishda o'ziga xos ahamiyat kasb etmoqda.